bo'lsa katta. Yoqmadi menga o'tir, shafto biz bekatda. O'zing sen tik tokir bola chaqir muzikant. Yoqada uzik brilliant ko'zi katta. Yoqada komfort partira bo'lsa katta. Hashtag zo'r chunki planlamanda katta. O'zing sen tik tokir bola chaqir muzikant. Bola Rolex bo'lsa kimam qolamaydi yo. Bola tanlamaydi, bolani deydi yo. Bizani moshinalar tanlamaydi yo. Shotga bitta chaqmoq qo'ysang bo'lar motivatsion video. Bola Spark minsa bo'lar Tony Stark. Kona Stark so'zi o'qir Kuni Stark. Bola Stark tuni kun kompyuter xonasi uy. Bola na kere o'ylab tagida qolmasin quy. Yoqada o'zik brilliant ko'zi katta. Yoqada komfort partira bo'lsa katta. Yoqmadi menga o'tir shafto biz bekatda. O'zing sen tik tokir bola chaqir muzikant. Yoqada o'zik brilliant ko'zi katta. Yoqada komfort partira bo'lsa katta. Hashtag zo'r chunki planlamanda katta. O'zing sen tik tokir bola chaqir muzikant. Делал деньги, чтобы дома было вкусно. Если грустно, я грустил искусно. Помню, время в холодосе было пусто. Теперь там одна капуста. Жу сабапта кормиды негатив. Танам даю никотин. Хайгу танк учли мотив. Веч бор харакет алги. Кема саям ом один. Айчи канчи ишляр дима. Либо богун ча матис. Google man smile. Айлен надо позитив. Хама бельген оша мистер позитив. NFT картинкали фейсом богун энде бургер. Я Tatim korgan gayam yoqadi uzik brilliant ko'zi katta. Yoqadi komfort kvartira bo'lsa katta. Menga yoqmadi o'tirish avtobus bekatda. O'zing sanchi ko'ker chaqir mani muzikant deb.